Makka. Abu Sufyan Badr uchun to musulmonlardan intiqom olmagunicha xushbo'y sepmaslik va xotin bilan yotmaslik to'g'risidagi qasamida davom etardi. Badrda asir tushgan o'g'li Hanzalani yo'lini topib fidya to'lamasdan qutqardi. Ya'ni Makkaga umra ziyoratiga kelgan bir keksa musulmonni ushlab hibs etdi va to o'g'li kelmagunicha uni qamoqda tutib turishni bildirib, masalani shu tariqa hal etdi. Qani endi ushoqcha bo'lsa ham intiqom olishning yo'li topilsaydi. Hech bo'lmasa Badrdan beri davom etib kelayotgan bekorchi hayotiga chek qo'yishni istardi. Keyin shu dardda yurganlardan 200 nafarlik bir kuch to'pladida Madina sari yo'l oldi. Orada 3 milcha masofa qolganidan qo'nishdi. Abu Sufyon sheriklarini o'sha yerga qo'yib, yolg'iz o'zi Madinaga jo'nadi. Bani Nazir yahudiylariga keldi. Salom ibn Mishkamning uyida mehmon bo'ldi. Unga izzat ikrom ko'rsatildi. Hamdard edilar. Umumiy dushmanlari xususida gaplashishdi. Abu Sufyon janobi Rasululloh alayhi salomning Madinadagi holatlari haqida ma'lumot oldi. Bu ma'lumotlar ham uning aftini burishtirdi, ham yonayotgan yuragiga suv sepdi. Bir tomondan Hazrati Rasululloh Madinada tobora kuchayib borayotganlarini, islom dini yoyilayotganini eshitib, g'ami va andishasi yanada ortgan bo'lsa, bunga muqobil hamon yahudiylarga ta'sir etisha olmaganini, oradagi dushmanlik har kun bir odimdan ortib borayotganini bilib, ozmi ko'pmi farahlik tuydi. Zotan yahudiylarning qalblari ham islomiyat bilan isinib qolishidan va bugungi holida ham mag'lub etolmagan dushmanining katta-katta kuchga ega bo'lib olishidan qo'rqardi. Shu kecha sheriklarining oldiga qaytdi. Tongda bir necha kishini Urayz degan joyga yubordi. Ular kelib, atrofi devorlar bilan o'ralgan bir xurmozorga o't qo'yib yuborishdi. Bog' egasini va o'sha yerdagi kishini o'ldirishdi. So'ngra tez Abu Sufyonning yoniga qaytishdi. Ortiq bu yerda bir soniya ham qolishning imkoni yo'q edi. Intiqom olindi bas, hisob. Darhol harakat amrin berdi. Xabar yetib borsa, orqalaridan tushilishi aniq edi. Ayni onda ortlaridan hech kim quvlamayotgan bo'lsa ham yashin tezligida qochib qolishdi. Nabiylar sarvari sallallohu alayhi vasallam janobimiz voqeadan xabardor bo'lgan sahotlari Abu Lubobani Madinaga vakil etib qoldirib, yon atrofdagi bor odam bilan izga tushdilar. Lekin Abu Sufyon anchagina yo'l bosib qo'ygan edi. O'y fikri madinaliklar yetib olmasidan burun tezroq haram hududiga kirib olish edi. Ta'qib etuvchilar jadal kelisharkan bir joyda kimdir hayrat to'la ovozda "Anavi qopga qaranglar" deb yubordi. Yo'l chetidagi qop ularga g'aroyib ko'rindi. Otdan tushib ochib ko'rishdi. Ichida qovrilgan un bor edi. Bunaqa unni sevik deyishardi. "Qo'yinglar uni, ishimizni qilaylik." Ta'qib davom etdi. Sal yurganlaridan keyin ikkinchi, so'ng uchinchi qoplarga duch kelishdi. Masala anglashildi. Abu Sufyon tuyalar tezroq yursin deb yemakka hozirlangan seviklarini yo'llarga tashlab ketgan edi. Ular yana bir bor maqsadni orqadan kelayotganlarning birmuncha muddat qoplar bilan ovora qilishni ham va o'zlari yanada uzoqlashib olishni ko'zlashgan ko'rinadi. Qarqatul Qudrgacha ta'qib etib borishdi. So'ng Rasululloh alayhi salom to'xtashga amr berdilar. Yetolmagan bo'lsa ham, ammo lekin
ularni xo'p qo'rqitishgani aniq edi. Qaytishda ta'qibchilardan biri: "Ey Allohning payg'ambari, bu yurishimiz biz uchun g'azot o'rniga o'tadimi? Bundan ajr va mukofot olamizmi?" deb so'rab qoldi. "Ha," deb marhamat qildilar Rasul akram sallallohu alayhi vasallam. Hech bir to'qnashuvsiz kechgan bu ta'qib yo'lda yotgan unlar nomi bilan Sevik g'azoti deb ataldi. Ubay ibn Ka'b ashob orasida Qur'onni eng yaxshi biladiganlardan edi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam hazratlarining taqdirlashlariga sazovor bo'lgan Qur'on o'rganmoqchi bo'lganlar ustun qo'yishlari lozim sanalgan 4 kishidan biri sifatida ko'rsatilgan edi. Qolgan 3 do'sti Abdulloh ibn Mas'ud, Muaz ibn Jabal va Abu Huzayfaning ozod etilgan qo'li Salim edilar. Ubay bir kuni masjidga yolg'iz o'zi Alloh rizosi uchun namoz o'qimoqda edi. Chaqirib qolishdi: "Ey Ubay ibn Ka'b." U paytlari hali namozda o'ng so'lga qarash ayb sanalmas edi. Muhim ehtiyoj yuzaga kelsa, ba'zan namozda gaplashishar, hatto salom berilsa alik olishar. Ubay o'zi juda yaxshi taniydigan, hurmat tuyadigan bu ovoz egasiga qayrilib qaradi, ammo namozini buzmadi. Tugatib o'rnidan turdi va ehtirom ila yonlariga bordi. "Amringizga muntazirman, ey Allohning rasuli," dedi. "Birinchi chaqirig'imni eshitmadingmi?" "Eshitdim, ey Allohning payg'ambari, lekin namoz o'qiyotgan edim." "Ey iymon keltirganlar, Alloh va Rasuli sizni sizga hayot beradigan narsalarga chorlaganida ularga ijobat qiling." Anfol surasi 24. oyatini sen bilmaysanmi, ey Kab? "Bilaman, yo Rasululloh, bunday xatoga ikkinchi yo'l qo'ymayman." Namoz o'qilayotgan bo'lsa ham, agar sarvari anbiyo chorlab qolsalar, kechiktirmasdan itoat etish lozimligini Ubay shu tariqa o'rganib oldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hazratlari uning namoz o'qiyotganini bila turib chaqirdilarmi? Bunda buyuk hikmat borligini u o'ylashi lozim edi. Chunki Alloh taolo nomidan namozga buyurgan va eng buyuk ibodat namoz ekanini ta'lim bergan janobimiz o'zlari yaxshi ko'rgan bir do'stlarini bekordan bekorga chaqirmasdilar axir. Qur'onning eng buyuk surasini bu masjiddan chiqmasdan senga o'rgatishimni xohlarmiding, dedilar Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi vasallam. "Albatta, yo Rasululloh." Janobimiz Ubayning qo'lidan tutdilar. Suhbatlashib masjid eshigi sari boshladilar. Ubay bunday baxtli onning uzoq davom etishini orzu qilganidan odimlarini yanada sekinlatgisi kelardi. Faxri koinot sallallohu alayhi vasallam esa go'yo takliflarini unutganday edilar. Ubay qarasa, masjiddan chiqib ketib qolishadi. Eshikning yonginasiga kelganlarida nozik bir harakat ila Sultoni Anbiyoni to'xtatdi. "Masjiddan chiqmasdan Qur'onning eng buyuk surasini o'rgatishni va'da qilgan edingiz. Ey Allohning rasuli," dedi. Nurli yuzda bir paytda ham mayin tabassum, ham taqdirlash alomatlari zohir bo'ldi. "Namozda nimani o'qiysan?" deb so'radilar. "Fotiha surasini o'qiyman, ey Allohning payg'ambari. Qur'onning eng buyuk surasi shudir. Ey Ubay, Alloh taolo bu sura kabi shonli bir surani Zaburda ham, Tavrotda ham, Injilda ham, hatto Qur'onda ham nozil etgan emasdir. U har namozda takrorlanishi lozim bo'lgan eng ahamiyatli suradir." Ubaydning xursandligini hech bir narsa bilan o'lchab bo'lmasdi. Nabiyalar sarvari sallallohu alayhi vasallamning qo'llarini tutib, "U yerda yuryaptimi
yo ko'kda uchyaptimi bilmas darajada ustun bir ma'naviy quvonch, qoniqish va lazzat tuygan, xuddi jannat bog'larida kezayotgandek his etar edi o'zini. Qur'on ichidagi eng qiymatli sura Fotiha surasi ekanining haqiqati anglatilgani bir shodlik bo'lsa, uni ana shu Qur'onning tablig'iga ma'mur Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi va sallam yetkazganlari Ubay uchun qo'sha shodlik edi. Bundan buyon Ubay namozlarida bu surani o'qiyotganida va yo Rasuli Kibriyo janobimizning og'izlarida eshitayotganida o'zini ayrıca bir xotiraning ostonalarida ko'racak va doim o'sha onning. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Bani Salaba Zuammar degan joyda to'planayotganini, Madinaga bosqin qilishga hozirlanayotganini eshitdilar. Darhol lashkarni yig'ishga buyurdilar. 450 kishi to'plandi. Hazrat Ruqayyaga qarayman deb Badrda ishtirok etolmagan Usmon ibn Affon bu dafa yana Madinada qolishga majbur bo'ldi. Janobimiz uni to qaytib kelguncha o'rinlariga vakil qilib tayinladilar. Lashkar qo'zg'aldi. Zuammarga yaqinlashganda Jabbor ismli kishini tutib olishdi. Jabbor musulmon bo'ldi va mu'minlar lashkarini Bani Salaba to'plangan joygacha boshlab bordi. Ammo musulmonlar kelayotganidan xabar topgan odamlar tarqab tog' tepalariga chiqib ketibdi. Hatto baland tepalarda yurganlari ham ko'rinib turardi. Lashkar shu yerga qo'ndi. Lekin sel kabi bir yomg'ir yog'ib, kiyimlarini shalabbo qilib yubordi. Rasul akram hech kimning ko'zi tushmaydigan bir chetga o'tib, ustlarini yechdilar. Yaxshilab siqib, yoyib kiydilar. So'ngra o'sha atrofga yonboshlab bir oz tin ola boshladilar. Saldan keyin uxlab qoldilar. Tepadan kuzatib turganlar g'atafonliklar ichida eng jasur yigitlaridan hisoblangan biriga "Ey dusur, senday bir yigitga bunaqa fursat har doim ham kelavermaydi" deyishdi. Dusur javob bermadi, ammo bu maqtovdan jazavalanib ko'z va qo'li qilich axtarib qoldi. Bittasini shartta oldi-yu pastga yana boshladi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, u shaytoniy bir iljayish bilan payg'ambari zishon sallallohu alayhi va sallamning tepalarida turardi. Hazilakam gapmi? Oyog'i ostida yotgan bu odam lashkar qo'mondoni edi. Ko'zlaringni och, ko'raylik ey oshna, dedi istehzo bilan. Rasululloh uyg'onib ketdilar. Shundoq boshlari ustida qo'lda qilich yalang'ochlagan holda bir odam turardi. Shu onda "Seni mening qo'limdan kim qutqara oladi?" dedi u odam pishillab. Keskin bir tarzda "Alloh" deb javob qildilar. Rasul akram "Allohim, meni bu odamning sharridan asra" deb iltijo ettilar. Dusur titrab ketdi. Qo'lidagi qilichini tushirib yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uzanib qilichni qo'lga oldilar, o'rinlaridan turdilar va "Endi seni mening qo'limdan kim qutqara oladi?" dedilar. 2-3 soniya ichida ish bu qadar chappasiga aylanganidan Dusur dong qotdi. Hozirgina janobimizni yaxshigina tuzoqqa tushirganiga amin edi. Qo'lidan chiqarish niyati ham yo'q edi. Bunaqa ishlarda uning rosa tajribali ekanini hamma bilardi, qadrlardi. Bularga qaramay hozir uning o'zi qo'lga tushib turibdi. "Meni kechirsang, ikkinchi senga qarshi urushmayman", deb rijo qildi. Sultonni anbiyo janoblari unga islom dinini qabul etishni taklif qildilar. Dusur shahodat kalimalarini aytib musulmon bo'ldi. Hazrati payg'ambar do'stlarini chaqirdilar. Kelishdi, vaziyatni anglatdilar. So'ngra Dusurga izin berildi. Sheriklarining yoniga ketdi.
Qilichi yana unga qaytarib berilgan edi. Butun bo'lib o'tgan bu hodisalarni tepadan qiziqib kuzatib turishardi. Maqsadni amalga oshira olmay qaytib kelgan Dusurni malomat bilan qarshilashdi. Hayf senga ey Dusur, shuni ham eplay olmading. Holbuki sendan umidimiz katta edi. Undan ham katta ish qildim dedi javoban Dusur. Ha, avval unga qilichingni taslim etding. Keyin bu yoqqa hayoti bag'ishlangan odam sifatida qaytib kelding. Shumi? Yo, yana biror gaping bormi? Albatta bor. Men uning qarshisiga chiqib, qo'limdan seni kim qutqaradi dedim. U faqat Alloh deb javob qildi. Shu payt haybatli bir odam paydo bo'lib, ko'ksimga musht tushirdi. Qo'limdan qilich uchib ketdi. O'zimni o'nglab bunday qarasam, endi qarshimda u turardi. Qo'lida men tushirib yuborgan qilich, ammo ko'ksimga kim urganini bilmayman. U yerga borganimda yo'q edi. Urganidan keyin ham yana yo'q bo'lib qoldi. Ko'zingga ko'ringandir deyishdi ishonmay. Mening o'rnimda bo'lganlaringda bunaqa demas edinglar. Qolaversa, men uning dinini qabul qildim. Aqllaringiz bo'lsa, unga qarshi chiqish havasidan voz kechinglar. Mening gapim shu dedi Dusur. Shu tariqa Rasululloh alayhissalom Hazratimiz bu gal ham urush qilmasdan Madinaga qaytib ketdilar. Hazrati Usmon roziyallohu anhu Ruqayyaning vafotiga hech ko'nika olmasdi. Tez-tez qabr boshiga borib turar, u yerdan mahzun qaytishlarini do'stlari ko'rishar edi. Bir kuni uni bu ahvolda Hazrati Umar roziyallohu anhu uchratdi. G'amingni aritadigan bir chora topishimizni istaysanmi ey Usmon deb dedi u. Qanday chora ekan? Qizim Hafsani senga nikohlab beraman. Usmonning ko'zlari bulg'andi. So'ng Ruqayyaning xayoli jonlandi. Tuproqqa berganiga 9 oy bo'libdi, ammo hanuz qalbida yashardi. Umrining oxirigacha aziz xotira bo'lib qolishi muqarrar edi. Hafsani yaqindan tanimasdi. Uning ustiga Ruqayyaday bir xotin bo'sh qoldirgan joyini kim to'ldira olardi? Bir ikki kun o'ylab ko'rsam dedi. Hazrati Umar musulmon bo'lmasidan avvalgi holida ham mard inson sifatida tanilgan edi. Hazrati Usmonday toza, durust, yaxshilik sevar bir odamga qizini taklif etarkan, Hafsaga yaxshi bir er topgangina bo'lmasdi. Usmon ham boshqalar topa olmaydigan bir qaynota topar, qizi Hafsa ham Usmonga yarashgulik xotin bo'lar edi. Shu tariqa bir jihatdan Usmonning dardi yengillashsa, ikkinchi jihatdan baxtli bir oila vujudga kelar edi. Ikki kun o'tgach Usmon javobini aytdi. Hozir uylanish ko'nglimga sig'may turibdi, Umar ham qistamadi. O'zing bilasan ey Usmon dedi, qo'ydi. O'sha kunlari Sulton Anbiya sallallohu alayhi vasallam Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu bilan bir masalada yashirin maslahat qildilar. Bunday xos maslahatlarda doim ishtirok etadigan uchinchi shaxs Hazrati Umar roziyallohu anhu bu gal yo'q edi. Maslahat nima ustida bo'lgani keyinroq bilindi. Oradan bir necha kun o'tdi. Hazrati Usmondan mujmal javob olgan Hazrati Umar Hazrati Abu Bakrning oldiga bordi. Qizim Hafsani sening nikohingga bersam, nima deysan ey Abu Bakr deb so'radi. Hazrati Abu Bakrning ko'zlari yerga indi. Bo'ladi yo bo'lmaydi ham demadi. Hazrati Umar birodari sukunatining ma'nosini tushundi. Yuragi siqildi. Bunday hol uning tabiatiga uyg'un emasdi. To'g'rini to'g'ri, egrini egri deb o'rgangan o'zi bunday bir taklif qarshisida qolsa, mayli men roziman derdi yoki yo'q, uylanmayman deb javob bergan bo'lardi. Uning bu ishdan ko'zlagan yagona maqsadi
g'oyat samimiy do'stlari bilan yanada yaqinlik hosil qilish edi. Bo'lmasa, qaysi ota kelib qizimni senga nikohlab beray deydi. Usmon qabul etmadi bu taklifni. Rasulullohning qizi o'rnini kim bo'lsa olardi desa, Umar uni haqli deb biladi. Ammo Abu Bakrga nima bo'ldi? Hech bo'lmasa samimiyat bilan ham sening qizingni olmayman deyish kerak edi-ku, axir. Oradan sukutli uzoq emas, ammo har ikkisi uchun uzoq tuyulgan bir vaqt o'tdi. Hazrati Umar xafa bo'lgani aniq bilinib turgan alfozda u yerni tark etdi. Orqasidan Abu Bakr, "To'xta, ey Umar, seni xafa qilmoqchi emasman," demadi. Ha, Abu Bakr bunday demadi. Ammo qattiq-qattiq qadamlar bosib ketayotgan bu mard insonning ortidan mamnuniyat ila boqib qolarkan, "Shukr qil, Rasululloh menga fikrlarini ochdilar. Yo'qsa bu yerdan xursand chiqar eding-ku, lekin buyuk bir sharafni qo'ldan boy bergan bo'larding." "Ey Umar," deya shivirlab qoldi. Buyuk Umar bu gal chindan ham xafa bo'lgan edi. Samimiyat tuyg'ulari ila yaxshilikni o'ylagan edi, biroq kutganiga erishmadi. Bu holda unga tasalli bera oladigan birgina zot bor edi. Umar o'sha zotning huzuriga bordi. "Yo Rasululloh, Hunaysning vafotidan keyin qizim Hafsa tul qolgan. Uni Usmonga taklif etdim, qabul qilmadi. Keyin Abu Bakrga tavsiya etdim, javob ham bermadi," dedi uzilib. Rasululloh janobimiz kulimsiradilar. "Xafa bo'lma ey Umar, Alloh Usmonga sening qizingdan ham xayrli bir xotin, senga Usmondan ham xayrli bir kuyov berdi," dedilar. Butun xafagarchilik bir onda tarqaldi ketdi va hammasi tushunarli bo'ldi. Hazrati Umar bunday bir saodatni o'ylab ko'raychi deb qarshilaydigan inson emasdi. Janobi Rasulullohga qizi Hafsa tugul jonini berishga ham tayyor edi. Shu tariqa bir necha oydan beri Badr shahidining tul xotini bo'lgan Hafsa kutilmagan bir saodatning ostonasida ko'rdi o'zini. Bu yoqda Usmon ham Ruqayyadan bo'shagan o'rinni Hazrati Rasululloh alayhissalomning ikkinchi qizlari Ummu Gulsum egallashini eshitib, mahzunligi sevinchga aylandi. Shu zahoti ko'nglidan "Xayriyat, Umarning taklifini qabul qilmabman," degan o'y o'tdi. Hazrati Abu Bakr ham endi Hazrati Umarga ochiq gapirsa bo'ladi. "Ehtimol, o'sha kuni mendan jahling chiqqandir, ey Umar," deb so'radi. "Ha, sendan ranjigan edim. Hech bo'lmasa, maxfiy javob ham bermading-da, ey Abu Bakr. Agar Rasululloh janobimizning Hafsani sendan so'rash niyatlarini bilmaganimda, bu taklifingga jon-jon deb rozi bo'lardim. Hazratimiz og'iz ochmasalar men talabgor bo'lardim, lekin o'shanda qizingni payg'ambar alayhissalom so'rash niyatidalar deb ham ayta olmasdim. Endi meni ma'zur ko'rasanmi ey Umar?" Masala butkul hal bo'ldi. Hijratning 3-yili, Rabbiyul avval oyida Usmon ibn Affon Rasululloh alayhissalomning nur yuzli qizlari Ummu Gulsumga uylandi. Ruqayyaga o'talgan mahr aynan Ummu Gulsumga ham berildi. Bu bilan janobimiz ikki opa singil orasida farq ajratmaganlarini ham anglatdilar. Go'yo Usmon avval Ruqayya tufayli Zinnur, nur egasi degan nom olgan bo'lsa, endi Zinnurayn, ikki nur egasi bo'ldi. Ummu Gulsum 10 yilcha avval amakisi Abu Lahabning o'g'liga bo'lishib qo'yilganida Allohning bir ikromi tufayli ulardan qutulgan otasining uyida uning tarbiyasi ostida o'sgan edi. Otasi tortgan azoblarga sherik bo'ldi.
opa singillari orasida otasiga eng ko'p xizmat qilgani ham u edi. Chunki opalari Zaynab bilan Ruqayya turmushga chiqib ketishgan, Fatima esa payg'ambarlikning ilk yillarida hali yosh qizcha edi. Bu sababdan Makka davrida Rasululloh alayhissalomning doimo yonlarida, doimo birga shu qizlari Ummu Gulsum bo'ldi. Sevikli otaning hamdard hamkori bo'lish sharafiga eng ko'p erishdi. Endi kelin bo'ldi. Opasi ko'rgan uyini davom ettirish vazifasi zimmasiga tushdi. Bu uyda har qadamda opasining bir xotirasiga duch kelajak. Uyidagi ashyoning hammasi unga "Meni bir vaqtlar sevgili opam ham ishlatgandir" deyajak edi. Tasalli beradigan bir tarafi shu ediki, sag'ir yoshida yetim qolgan jiyani Abdullohga endi begona ayol emas, o'zi onalik qiladi. Uni yetimlik istiroblaridan kuchi yetgan qadar uzoq tutadi. Usmon ibn Affon xush ko'rinishli, vafokor, taqdir taqsimga loyiq bir inson edi. Aks holda payg'ambar hazratlari sallallohu alayhi va sallam ikkinchi marta uni kuyov qilib tanlarmidilar? Ummu Gulsum bo'lg'usi yostiqdoshining axloqi chiroyli ekanini opasi Ruqayyadan ko'p eshitgan, o'zi ham yaqindan ko'rgan, tanigan edi. Ummu Gulsum ota uyini mana shunday tuyg'ular ostida tark etdi. Usmon ibn Affonning uyiga kelib, jiyani Abdullohni bag'riga bosdi, yonoqlaridan o'pdi va "Bugundan e'tiboran onang men bo'laman" dedi. Usmonning uyida ikkinchi nur tarala boshladi. Saodat toji ikkinchi marta boshiga qo'ndi. Endi butkul bitmasa kerak deb o'ylagan qalb yarasi bundan keyin shifo topajak. Ayni choqda ko'p vaqtlar unga jannat bog'larida yuribman deb yo'latadigan darajada baxt ato etgan Ruqayya ham aziz bir xotira o'laroq yashayajak edi. Makka Qurayshiylar tijorat qilmasdan turolmasdi, ammo endi ancha cho'chib qolishgan. Bunday safarga chiqishga avvalgiday jasoratlari yetishmas edi. To'planishdi, maslahatlashdi. Nihoyat Asvad ibn Muttalibning tavsiyasiga ko'ra Najid cho'liq orqali borib kelishga qaror qilishdi. Karvonning bu yo'ldan o'tishi Muhammadning va ashabining xayoliga ham kelmaydi. Bir necha sherik o'rtada tashkil qilgan katta sarmoyali karvon Safvon ibn Umayya amri ostiga yo'lga tushdi. Mushriklardan Nuaym ibn Mas'ud bir ish bilan yashirincha Madinaga kelib, yahudiylardan Kinona ibn Abu Huqoyqning mehmoni bo'lgan edi. Kechasi o'tirishdi. Qo'shnilar, tanish bilishlar to'planishib icha boshlashdi. Bu ichkilik dasturxonida mu'minlardan Salid ibn Numon ham bor edi. O'tirganlar birin-ketin bo'shatilgan qadahlardan rosa mast bo'lgach, tillardagi tushov xili bo'shaldi. Nuaym Makka haqida so'zladi. Safvon ibn Umayya yetakchiligida yo'lga chiqarilgan karvon haqida butun tafsilotlari bilan tilidan bol tomizdirib so'zlab berdi. Makkadan yo'lga chiqqan karvon xabari o'tirganlardan Salid ibn Numonning hushini joyiga keltirdi. Qo'lidagi qadahni qo'yib, diqqat bilan quloq sola boshladi. Nuaym mastlikdan kelayotgan nasha ichida chiroyli bir suhbat bo'layotganini bilib turar, ammo so'zlarining oxiri qayerga borajagini hech o'ylamas edi. Salid eshitganlarini unutib qo'yishdan cho'chib, endi ichkilikdan tiyildi. Yana bir oz suhbat davom etib, keyin o'tirish tarqaldi. Salid uyiga jo'narkan bir joyga yetganida hech kimga bildirmay yo'lni boshqa yoqqa soldi.
Tez orada u Janobi Rasululloh alayhissalomning eshiklari tagiga turardi. Eshitganlarini oqizmay tomizmay yetkazdi. Erta tongda qilingan birinchi ish Zayd ibn Xorisa amirligida to'plangan 100 kishini tezda yo'lga chiqarish bo'ldi. Ular qayerga, nima uchun ketayotganini hech kim bilmay ham qoldi. Jumadil oxir oyi tugab borayotgan kunlar edi. Qorda suvi deb ataladigan joyga qo'ngan Quraysh karvondagilar uzoqdan ko'tarilgan chang to'zon nimaga dalolat etishini oldiniga anglashmadi. Kim biladi kimligini deyishdi, qo'yishdi. Ko'ringandan qochaversin-da, uylarini topolmay qolishadi-ku bunaqada. Ammo oradan kechgan qisqa vaqt tub qullarini pushaymonlikda peshonalariga urishlariga sabab bo'ldi. Kelayotganlar begona emasdi. Badrda urushgan yigitlar edi ular. Endi karvonni qutqarish amri mahol. Badrda kuchlar birga uch bo'la turib yengilishgan edi. Bu gal ular ikki barobar ko'p qarshilik ko'rsatish o'limni oldindan bo'yinga olish bilan barobar. Shu bois molmi jonmi mavzuida qisqa muhokama qilib olishdi. Hammalari bir ovozdan Makka yo'lini tutishdi. Qo'lga ilinganini olib qocha boshlashdi. Hech kimning burni ham qonamadi. Mushriklardan G'urot ibn Hayyom asir olindi. Qolganlariga yetish imkoni yo'q edi. Karvon esa qanday bo'lsa shundayligicha Madinaga haydab ketildi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam karvonning 5 dan 1ini ayirdilar. Qiymati 20 ming dirham turardi. Demak, hammasi u yoq bu yog'i bilan 100 ming dirhamlik mol edi. Ajratilgan 5 dan 1 qism Janobi Rasululloh alayhissalomning oilalariga, yaqinlariga, yetimlarga, faqirlarga va yo'lda qolganlarga tarqatildi. Ish shunday bo'ldiki, xuddi Safvon ibn Umayyaga bu karvonni Zayd boshchiligidagi musulmonlar guruhiga oborib topshirish vazifasi yuklangan u, u vazifasini eson-omon uddalagandek edi. Endi xotirjam Makkaga qaytsa bo'ladi. Shunday qildi ham. Zotan bundan boshqa nima ham qila olardi? Hali Badr alami arimay turib, bu karvonning qo'ldan chiqishi yana ustiga sepilgan qalampir tuz bo'ldi. Endi chidab bo'lmaydi. Endi tezda nimadir qilish lozim. Badrdan oldin Abu Sufyon keltirgan karvondan tushgan daromadni o'ch olish uchun ishlatishga qaror qilishgani bois hozirgacha saqlab turishgan edi. Qabilama qabila yurib musulmonlarga qarshi jang uchun yordam so'rashga kelishildi. Atrofda zo'r tashviqot boshlandi. Biroq shoir Abu Azza ovoz chiqarmas, go'yo og'zini pichoq bilan ham ochib bo'lmas edi. Sen ham bu narsa de, qabilida qilingan takliflarga javoban Muhammadga so'z berdim, hayotimni tilimni tiyish evaziga qutqardim der so'zida turar edi. Nihoyat Safvon ibn Umayya bilan Jubayr ibn Mutimning qayta-qayta iltimoslari kelajakda ba'zi ehtiyojlarini qoplash va'dalari qarshisida sindi. Xo'p dedi. U ham qabilama qabila yura boshladi. Bu galgi hozirlik Badr tayyorgarligiga o'xshamasdi. O'lim bor, qaytish yo'q degan qat'iy yo'riq asosida hozirlik ko'rishar, albatta bir natijaga erishajaklariga ishonishar edi. Bomdod namozidan keyin Nabiylar sultoni sallallohu alayhi vasallam o'zlariga yo'nalgan nigohlarda bir suhbat sog'inchini tuydilar. Ey insonlar, yomonliklarni tark eting, Robbingizning yo'liga qayting, tavba qiling, Allohning mag'firatini tilang. Men ham kunda 100 marta Allohga tavba qilaman deya so'z boshladilar.
O'tirganlar bu ifodalarni ko'ngil olamlariga muhrlab qo'yishdi. Kelajakdan qo'rquvi va xavfi bo'lmagan buyuk payg'ambar 100 marta tavba qilsa, bizlarning sho'rimiz quribdi degan xayollarga ham borishdi. Barcha insonlar xato qiladi. Xato qilganlarning eng xayrlisi esa xatolaridan qaytgan va Allohga tavba etganlaridir. Demak, inson xato qilganidan ko'ra ko'proq xatoda tavba etmagani uchun azobga yo'liqadi. Hech xato qilmaslik insonlik ishi emas. Hatto Alloh taolo qulining xatosiz ekaniga emas, xato qilganidan keyin tavba etishiga ahamiyat beradi. Chunki janobimiz, agar sizlar xato qilmasangiz, Alloh taolo sizlarni o'rtadan ko'taradi va o'rningizga xato qiladigan, ammo bu xatosi tufayli Alloh taoloning kechirishini tilaydigan qullarini yaratadi. Ular Allohga yolvoradi, mag'firat etishini so'raydi. Alloh ham ularni kechiradi deya marhamat qilganlar. So'ngra Nabiy Akram mu'min tavba etsa, Alloh taolo tavba etgan u kishi tuyadigan farahlikdan ham yuksak farahlik tuyadi. Bir odam yemak, ichmak yuklangan tuyasi bilan bir cho'lda ketayotgan edi. Uyqusi keldi. Bir daraxt tagiga yotib uxladi. Tuyasi esa uzoqlab ketdi. Odam uyg'onib yonida tuyasini topmadi. Bir tepaga chiqdi. Hech narsa ko'rmadi. Ikkinchi, uchinchi tepaga chiqdi. Yana hech narsa ko'rmadi. Qaytdi. Eski joyimga boraman-da, o'lganimcha uxlayman deb qo'lini boshi ustiga qo'yib, o'limini kutish uchun yotdi. Birdan qarasa, tuyasi yugurib kelyapti. Yuklari ham joy-joyida. Odam sevinch bergan bir shoshqinlik ila shukr burchini o'tib, "Allohim, sen mening Robbimsan, men esam sening qulingman," dedi. Payg'ambarlar imomi bu tamsilni bayon qilgach, xullas Alloh taolo tavbasi sababidan tuyasini topgan bu odamdan ham ortiq sevinadi, deb qo'shib qo'ydilar. Ya Rasululloh, Alloh taolo qulining tavbasini qachongacha qabul etishini ayting, deyishdi. Ayni vaqtida berilgan savol edi bu. Inson bir xato qiladi, yana qiladi. Xatolar ketma-ket ro'y berib turadi. Bu inson gunohlari uchun qo'rqmaydi. Hisob-kitob etilish qo'rquvini yillarcha hech his qilmaydi. Keyin bir kun keladi-da tavbaga kirishadi. Pushaymon bo'lganini Mavloyiga arz etishga chiqadi. Bunaqalar uchun tavba imkoni bormi? Nabiylar sultoni birgina jumla bilan bu masalaga ochiqlik kiritdilar. Alloh taolo qulining tavbasini joni bo'g'ziga kelmagunicha qabul etadi. Yana Alloh taolo kunduzi gunoh qilganning tavbasini qabul etish uchun kechasi qo'lini ochadi va to tongga qadar kutadi. Kechasi gunoh qilganning tavbasini qabul etish uchun esa kunduzi qo'lini ochadi va kutadi. Bu hol to quyosh botgan yeridan chiqquniga qadar davom etadi, deb marhamat qildilar. Bu so'zlarni janobi payg'ambarimizning ashoblari Alloh taolo qulining tavbasini har on qabul etishga hozir, qul tavba qilsa kifoya degan ma'noda anglashdi. Sizlardan avval yashab o'tganlar orasida bir odam bo'lgan, 99 kishini o'ldirgan edi. Nihoyat bir kuni unda pushaymonlik tuyg'usi uyg'ondi. Yer yuzida eng olim inson kim deb surishtirdi. Bir rohibni tavsiya etishdi. Haligi odam rohibning oldiga bordi. 99 ta odam o'ldirganman. Menga tavba qilishimga imkon qolganmi? Gunohlarim kechirilishi mumkinmi? Deb so'radi. Rohib yo'q deb javob qildi. Shunda u odam, modomiki men uchun qaytish imkoni qolmagan bo'lsa, seni ham o'ldiray qolay, hammasi bo'lib 100 taga yetsin, dedi-da rohibni ham o'ldirdi.
lekin ko'nglidagi pushaymonlik tuyg'usi baribir ketmadi. Bunaqa hayotga chek qo'yishni istardi. Yana eng bilag'on odamni surishtira ketdi. Bu gal unga boshqa olimni ko'rsatishdi. Uning huzuriga bordi. 100 ta odam o'ldirganman. Tavba qilsam bo'ladimi? Kechirilishimdan umid bormi deb so'radi. Ha deb javob qildi haligi olim. Alloh bilan uning quli orasidagi Alloh bilan uning quli orasiga kim kira olardi? Kim to'siq bo'la oladi? Bu javob uning ichida umid uchquni porlashiga vasila bo'ldi. Sevindi. Lekin dedi olim, buning uchun falon shaharga borasan va o'sha yerda Allohga ibodat qiladigan odamlarga qo'shilib, ular bilan birga Allohga ibodat qilib yurasan. Bir marta ham o'z yurtingga qaytmaysan. Chunki bu yerda seni yomonliklarga boshlagan va boshlaydigan yomon kishilar bor. Ularning ta'siridan qutulishing lozim. Odam bu amrni olib, darhol o'sha shaharga yo'l oldi. Ammo kutilmaganda kelgan ajal uning oldidan to'sib chiqdi. Yarim yo'lda vafot etdi. Rahmat farishtalari ham, azob farishtalari ham uning boshida to'planishdi. Rahmat farishtalari bu odam tavba qilib Allohga yo'nalgan holda bu yergacha keldi. Uni biz olib ketishimiz kerak deyishdi. Azob farishtalari esa aksincha u umrida hech yaxshilik qilmagan, ustiga ustak 100 ta odamni o'ldirgani ham aniq, biz olib ketamiz deyishdi. Masala farishtalar o'rtasida hal etilmagach, ularga inson qiyofasidagi boshqa bir farishta yuborildi. Uni ko'rib yonlariga chorlashdi. Seni hakam tayin etamiz. Oramizda adolat bilan hukm chiqarib ber, deb vaziyatni tushuntirishdi. U o'yga botdi. So'ng chiqqan manzili bilan bormoqchi bo'lgan manzilining orasini o'lchanglar. Hozir yetgan joyi qaysi tarafga yaqinroq bo'lsa, hukm shunga ko'ra chiqarilsin. Borar joyiga yaqin bo'lsa, rahmat malaklari, kelgan taraflariga yaqin bo'lsa, azob malaklari olib ketsin deb taklif etdi. Juda o'rinli bir hakamlik bo'lgan edi. Mamnuniyat ila qabul etishdi. Masofa o'lchangach, endi borar manziliga yaqin yerda vafot etgani aniqlandi. Shu tariqa uni rahmat farishtalari olib ketishdi. Hazrat Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam anglatgan tamsilda u chiqqan manzildan maqsad ehtimol u yashagan eski hayot tarzi, borar joyi va tavba qilganidan so'ng borib yashamoqchi bo'lgan joyi esa yangi hayot tarzini ifoda etardi. Ya'ni bu odamning ko'ngli yana eski kunlarga qaytishga moyil odammi yoki gunoh hayotiga aslo qaytmaslikni istayotgan edimi? Hakam unga bu shu jihatdan qaragan edi. So'ng janob Rasululloh alayhissalom Alloh taoloning ushbu oyatini o'qidilar. Mening o'z jonlariga jinoyat qilgan bandalarimga ayting. Allohning rahmat marhamatidan noumid bo'lmangiz. Albatta, Alloh o'zi xohlagan bandalarining barcha gunohlarini mag'firat qilur. Albatta, uning o'zigina mag'firatli, mehribondir. Zumar surasi 53. oyat. Rasuli Kibriyo janobimiz mavzuni bunday bog'ladilar. Alloh taolo buyuradi: Kim bir yaxshilik bilan mening huzurimga kelsa, unga qilgan yaxshiligining 10 mislicha mukofot bordir. Istasam bu mukofotni orttiraman. Kim bir yomonlik bilan kelsa, jazosi qilgan yomonligiga teng bo'lgan azobdir. Lekin istasam kechirib yuboraman. Kim menga bir qarich yaqinlashsa, men unga bir arshin yaqinlashaman. Bir arshin yaqinlashganga bir quloch yaqinlashaman. Menga yurib kelganga chopib peshvoz chiqaman. Yer yuzini to'ldiradigan gunoh bilan kelganni agar
shirk qo'shmagan bo'lsa, o'sha gunohlari tengida kechirish bilan kutib olishim mumkin. Sayyidul Mursalin sallallohu alayhi vasallam hazratimizning bu suhbatlari ko'ngillarni bir boshqa tonga, bir boshqa oydinlikka qovushtirib yubordi. Ulug' Mavloning qullariga marhamatini, lutf va karamini shunday chiroyli tushuntirib berdilarki, bu go'zal tushuntirish Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hazratlari Mavlo xususida so'zlarkanlar, ovozlaridagi erishilmas bu ado bularni til bir masjidda shovqin ko'tarilib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hujrayi saodatlari bilan masjidni to'sib turgan o'rtadagi pardani ko'tardilar. Nimalar bo'lyapti, ey Kab, deb so'radilar u yerdagilardan. Kab ibn Molik yonida turgan ibn Abu Hadradni ko'rsatdi. Bu odam mendan qarzdor edi. Shuni hech ololmayapman. Yo Rasululloh, g'avg'oyimizning sababi shu. Janobi Rasululloh u odamga boqdilar. Payg'ambar masjidida yoqasidan tutilgan bir inson holatiga tushgani bu ham yetmagandek, shu holi ustiga Hazrati Rasululloh alayhi salomning chiqib qolganlari uni ruhan eziyotgani shunday qiyofasidan bilinib turardi. Faxr koinot alayhi salom janobimiz Ka'bga o'girildilar. Keyin qo'llari bilan ishora qilib qo'yib yubor dedilar. Ka'b maqsadlarini tushundi. Mening hurmatimga qarzingning yarmidan voz kechasanmi demoqchi edilar go'yo. Ka'b shosha-pisha, "Hay, hay, voz kechaman, yo Rasululloh," dedi. Janobimiz endi Ibn Abu Hadratga qaradilar. "Tur, qolgan qarzingni o'ta," dedilar. Asr namozi yaqinlashgach, Rasululloh alayhi salom do'stlari bittadan ikkitadan bo'lib masjidga kela boshlashgan edi. Payg'ambarimiz qarshilariga bir odam keldi. O'tirmadi. Nimadir so'ramoqchi edi. Rasululloh, "Nima gaping bor?" degan ma'noda unga qaradilar. "Ey Allohning rasuli, jazoga loyiq bir ish qilib qo'ydim. Hukmingizni bering," dedi u. "Nima qilding?" "Shahar chekkasida bir xotinni tutdim, o'pdim, quchoqladim. Keyin Allohning azobini xotirladim va huzuringizga keldim. Jazoingizga muntazirman." Hazrati Umar roziyallohu anhu so'zga aralashdi. "Alloh sening bu aybingni yopibdi. Ya'ni o'rtada shohid yo'q. Koshki o'zing ham yopgan bo'lsang-ku, kelib bu yerda so'zlamasang edi," dedi. Janobimiz na u odamga bir narsa dedilar va na Hazrati Umarga. Odam bir chekkaga o'tib o'tirdi. Oradan bir muddat vaqt kechdi. Hech o'zini bosa olmadi. Pushaymonlik uni ezar edi. Yana janobimiz sallallohu alayhi vasallamning yonlariga keldi. "Yo Rasululloh, menga bir jazo tayin eting," dedi. Lekin yana javob ololmadi. Namoz vaqti yaqinlashib qolgan haligi kishi ustida bu gunohini his etib namozga turishni istamayotgan edi. Peshonasini ter qopladi. Axir u Robbil olamin huzurida gunoh qilgan bir inson kabi qo'l bog'lab turishini orzu etayotgan edi. Ibodatini taqdim etganida Mavlosining bu gunoh bilan keldingmi huzurimga deyish ehtimoli qalbini titratar, tipirchilatar edi. Bu ishni oxiriga yetkazish olajak jazosi qanday bo'lsa ham vijdon huzuriga qovushish uchun yolvorgan bir ovozda, "Ey Allohning payg'ambari, ey payg'ambarlar imomi, men bir gunoh ish qilganimni e'tirof etyapman va jazoimni berilishini istayapman," dedi. Nabiylar sultoni sallallohu alayhi vasallam xuddi javob berishga chorlangandek boshlarini ko'tardilar, lekin unga emas, muazzinlarning eng buyugi bo'lgan zotga qaradilar. "Tur, ey Bilol, azonni ayt va bizlarni rohatga qovushtir," dedilar.
Haligi odam jazosini olishga qay darajada talpinayotgan bo'lsa, Nabiylar sultoni sallallohu alayhi vasallam Robbingizning huzuriga marhabo, uning huzurida sajda qilish saodatini his qilishga marhabo degan e'lonning jaranglashini undan ko'proq orzu qilayotgan edilar. Yana bir me'roj qilmak totib ko'rmagan odam bilmaydigan u muborak onning hayajonini yana tuymoq peşinden to asrgacha oradagi vaqtni mavlo sog'inchi ila kechirganlarini yana arz eta olmak huzuri ilohiyga qabul etilish saodati ichra hamd va shukrona taqdim etmek va shu onlarda mavlo huzurida qusurga yo'l qo'ymak odobga to'g'ri kelmaydigan bir holga tushish andişası ile erimek. Mavqi ve maqom yükselgen sarı odob şartları nozikleşadi. Her qanaqa odamning Allah huzurida bezanishi lazım bo'lgan odob bilan Hazreti Abu Bakr bezanishi lazım bo'lgan odob bir emas. Ayniqsa olamlar Robbining seviklisi bo'lish baxtiyorligiga erishgan Rasuli Kibriyoning mavlo huzuridagi odoblari hayollarga sig'mas bir o'lchovda bo'ladi. Shu sababdan namozda ulug' mavlo huzurida turgan Sarvari koinot sallallohu alayhi vasallam janobimiz o'ziga xos me'roj qilarkanlar bu me'rojga loyiq bo'lgan odobni bir on bo'lsa-da xotirlaridan chiqarmas edilar. Hazrati Bilol roziyallohu anhuning yoniq ovozi Allohu akbar, Allohu akbar e'lonini atrofga taratgan mahal malakut olamining eshiklari ochilgan va farishtalar ham Nabiylar sultoni alayhissalomning imomliklarida huzurga kirish eng yuksak odob qoidalari bilan qulliklarini izhor etish uchun safga turgan edilar. Azon bitgach janobimiz sallallohu alayhi vasallam o'rinlaridan turdilar. Ulug' bobolari Ibrohim payg'ambar alayhissalom ko'rib qurib ketgan Ka'baga tomon yuzlanib namozni boshladilar. Namozdan keyin masjiddan chiqib ketdilar. Haligi kishi ham shosha-pisha ortlaridan tushdi. Hodisadan xabardorlardan Abu Umoma radhiyallohu anhu ham nima bo'larkin deb qiziqishda ularga ergashdi. Nihoyat u odam Rasululloh alayhissalomga yetib oldi. Ey Allohning payg'ambari, men bir ayb ish qildim, jazoimni bering dedi yana. Nabiylar sarvari janobimiz yuzidan pushaymonlik hislari balqib turgan odamga o'girildilar. Uydan chiqayotganingda chiroyli tahorat olmadingmi dedilar. Ha, oldim. Keyin biz bilan birga namoz o'qimadingmi? Ha, yo Rasululloh, siz bilan birga o'qidim. Senga yana nima kerak? Alloh gunohingni kechirdi, jazoingni ko'tardi dedilar. Hazrat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Abu Umoma u odamning Rasululloh huzurlaridan buyuk bir sevinch bilan ayrilganini ko'rdi. Nihoyat bir soatlik vaqt ichida janobi payg'ambarimizga 4 dafa qayta-qayta yuzlanib jazo berilishini istash darajada pushaymonlik his etishning ortidan janobi haq gunohidan o'tganini shaxsan Allohning rasulidan eshitdi-ya, uni o'lchovsiz mamnuniyat og'ushiga otdi. Bu mamnuniyat ta'siri uning ko'zlaridan yoshlar oqizdirardi. Quloqlarigacha borgan issiq hayajon dolg'asi bir pasda butun vujudini qopladi. Uni kechiktirgan, qalbini portlatar darajada keltirgan narsa pushaymonligi bo'lsa kerak deb o'yladi Abu Umoma. So'ngra bir necha kun avval bir suhbatda Rasulullohning so'zlaridan yodida qolgan jumlani ko'ngildan o'tkazdi. Barcha inson xato qiladi. Xato qilganlarning eng yaxshisi xatosidan qaytgan va Allohga tavba etganlaridir. Janobimiz bu hadis sharifni xuddi shu odamlar uchun so'zlagan bo'lsalar kerak deb fikrladi.
Oyog'i yerga tegmay to'g'ri uyiga yo'l olgan xatokorning ketidan yana o'sha ohangda shivirladi. Tabriklayman seni, ey xato qilganlarning eng yaxshisi bo'lgan baxtli inson. Badr jangida Utba bilan urushib yaralangan va Madinaga yetib ulgurmasidan shahidlik sharbatini ichgan Ubaydaning xotini Zaynab binti Huzayma avvaldan yordamsevarligi bilan tanilgan ayol edi. Musulmon bo'lmasidan avval ham faqir va muhtojlarga qo'li ochiq edi. Shu bois ham uni Ummul Masokin, faqirlar onasi deb atashardi. Bu ishlari İslam dinini qabul qilganidan keyin ham davom etdi. Alloh rizosi uchun kuchi yetganicha yedirdi va kiydirdi. Ammo taqdir ekan birinchi eridan ajralgan ikkinchi eri Ubayda esa Alloh uchun jon bergan. Zaynab ikkinchi marta tul qolgan edi. Badr jangidan bir yil o'tdi. Ramazon oyi keldi. İlk günlaridan birida eshigi taqilladi. Unga mu'minlarning onasi bo'lish sharafi taklif etildi. Olamlarga rahmat bo'lib kelgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga xotin bo'lishga rozimisan deb qo'li so'raldi. Bu taklifni esi bor ayol rad etarmidi? Butun holi bilan shu sharafga loyiq edi u. Ruhan ham bu sharaf uchun hozirlanganday edi go'yo. Mamnuniyat bilan roziligini bildirdi. Bunday saodat topishini unga Alloh xohlab turgan bo'lsa, payg'ambar istab turgan bo'lsa, baxtini ular orasida axtarayotgan bir qul sifatida Zaynab xonim nima deya olardi? Shu tariqa Ramazonning ilk haftasida u uyini tark etdi. Ummul Masokin martabasidan Ummul Mu'minin martabasiga yuksalib, payg'ambarlar sultoni sallallohu alayhi vasallam janobimizning uylariga kirdi. Hamma jihatdan bu hayotga loyiq bo'lgan Zaynab uchun dunyoda bundan ortiq nasiba yo'q edi. Bu baxtni hech bir narsaga alishmasdi. Ramazonning o'rtalari Fatima roziyallohu anhu uzatilganiga 10 oylar bo'lgan bir kun suyunchli xabar keldi. Ey Allohning rasuli, Fatimadan nevarali bo'ldingiz. Qizlari Fatimaning yoniga keldilar. Bir hovuch nurday chaqaloqni quchoqlariga oldilar. O'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga qomat aytdilar va Hasan deb ism qo'ydilar. Jujuqning og'ziga kirgan ilk narsa Rasulullohning og'izlarida chaynab yumshatilgan xurmo bo'lagi bo'ldi. Bu orada Makka shahri qozon kabi qaynar, intiqom uchun qizg'in bir hozirlik ko'rilar edi. Saharliklar davom etar, mu'minlar kunlarini roza ibodati bilan bezashar edi. Alloh hozirlagan savobni olish ishonchi bilan yashardi. Asr namozidan keyin Sarvari Anbiyo sallallohu alayhi vasallam ashobga o'girildilar. Mavlo huzurida nurlangan yuzlarini nurlanish hamisha go'zal edilar, ammo ba'zan vahiy ketidan yoki namozdan so'ng shunday bir holga tushar edilarki, o'z zotga boqqan ko'zlar bu go'zallik va haybatga bardosh bera olmasligini anglar va yerga qaratilar edi. Hozir ham shunday bir holat ro'y berdi. Nigohlari masjid ichiga sayr etib, bir chetda jim o'tirgan odamda to'xtadi. Kulimsiradilar. "Ey Ubay!" deya ovoz berdilar. Ubay ibn Ka'b darhol oyoqqa turdi. "Labbay yo Nabiyalloh!" dedi. Odob bilan, hurmat bilan qoshlariga kelib o'tirdi. Alloh taolo senga Bayyina surasini o'qishimni buyurdi. "Ey Ubay," dedilar Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Bu so'zlar Ubayning quloqlarini qizdirdi. Ko'zlari hayajondan yondi. "Mening ismimni aytib
Şunu buyurdu mu ya Nabiyallah? Ha. Ubay içiden kuyulup gelgen yaşlarını toxtatışka urunup ham görmedi. Zaten yığlayotgan fakat u emasdi. Bunday saodatli müjdani eşitgenler orasida ham gözlerini silaganlar bo'ldi. Qulog'im sizda yo Rasululloh Robbimning amri boshim ustigadir. Payg'ambarlar imomi sallallohu alayhi va sallam janobimiz bu xos amrni joyiga keltirish uchun bismillahni aytdilar va o'qiy boshladilar. Ahli kitobdan va mushriklardan bo'lgan kofir kimsalar to ularga ochiq hujjat kelgunicha kufrdan ajraguvchi bo'lmadilar. U ochiq hujjat Alloh tomonidan yuborilgan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom bo'lib, ularga ichida eng to'g'ri yozuvlar, hukmlar bo'lgan pokiza sahifalarni, ya'ni Qur'onni tilovat qilur. Kitob ato etilgan kimsalar faqat ularga ochiq hujjat payg'ambar kelganidan keyingina bo'linib ketdilar. Ya'ni ayrimlari o'sha o'zlari kutgan payg'ambarga iymon keltirdilar, ayrimlari esa unga kofir bo'ldilar. Holbuki ular faqat yagona Allohga, u zot uchun dinni xolis qilgan, to'g'ri yo'ldan og'magan hollarida ibodat qilishga va namozni to'kis ado etishga hamda zakotni haqdorlarga ato etishga buyurilgan edilar. Mana shu to'g'ri yo'ldagi millatning dinidir. Albatta, ahli kitobdan va mushriklardan bo'lgan kofir kimsalar jahannam o'tida bo'lib, o'sha joyda mangu qolurlar. Ana o'shalar eng yomon maxluqdirlar. Albatta, iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan zotlar ana o'shalar yaralmish jonzotlarning eng yaxshisidir, yaxshisidirlar. Ularning parvardigorlari huzuridagi jazo mukofotlari ostidan daryolar oqib turadigan mangu jannatlardir. Ular o'sha joyda abadul abad qolguvchidirlar. Alloh ulardan rozi bo'ldi. Ular Allohdan rozi bo'ldilar. Bu mukofot parvardigorlaridan qo'rqqan kishi uchundir. Nabayni hech bir o'lchovga sig'mas ehtirom va hayajon bilan tingladi. Bu surani oldiniga butun vujudini titrayotgani his etdi. Keyin bu hol asta-sekin o'tdi. Qalbiga huzur va sokinlik kirdi. Bu huzur bergan ma'naviy quvonch va lazzatni Ubay umrida hech his etmagan edi. Ma'no olamlarining sultonidan kelayotgan tilovat og'ushida o'zini yo'qotdi. Elas-elas bilgani ruhining Hazrati Rasululloh tilovatlari bilan xuddi xamirday yo'g'rilayotgani edi. Ubay bu surani yoddan bilardi. Necha marta o'qigan, hatto janobimiz og'izlaridan ham goh namozda, goh namozdan tashqarida eshitgan, ammo hech birida hozirgi tilovat payti his qilgan lazzatni, huzurni, titroqni, hayajonni tuymagan. Sura oxiriga yetgach, Rasululloh alayhissalom janobimiz ulug' mavloning xos ikromiga noil bo'lgan Ubayga tabrikona va taqdirona nigohlarini qaratdilar. Ubayning kezida balqigan yolqin uning ruhi yap-yangi hayotni boshlayotganini, ma'no olamlaridan kelgan rahmat epkinlaridan nafas olayotganini bildirib turardi. U endi bir soat oldingi Ubay emasdi. Axir ismini Alloh taoloning o'zi tilga olibdi. Habibi adibi sallallohu alayhi va sallamni unga aloqador maxsus vazifa bilan vazifalantiribdi. Ashob ichida ko'plar jon berishga tayyor darajadagi buyuk bir sharaf edi bu.
O'sha kecha Ubay sevinch ko'zyoshlarini to'kdi. Payg'ambariga bu bandasining otini bildirib, o'qishini buyurgan Robbiga hamdu sanolarini taqdim etdi. Ruhida mavj urgan tuyg'ularni tilda ifodalash imkonsiz edi. O'sha kuni his qilgan baxtga hayoti davomida erishgan emasdi. Ajabo, Qur'onni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam janobimizning taqdirlariga loyiq darajada chiroyli o'qiydigan Ubayga Qur'onga bo'lgan xizmatining bir mukofoti edi bu. Tili qimirlamas, ko'ngli bir narsalarni shivirlar edi go'yo.